Ha, qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Issiqlarda qiynalmasdan yuribsizmi? Joningiz omon bo'lsin. Nima gap? Tinchmi hammasi? Tinch bo'ladi-da. Muammolaringizni ayta olmaysiz. Qiynalayotgan bo'lsangiz, qiynalyapman deya olmaysiz. Shunisi yaxshi, aytmang hech kimga. Birovni rahmi kelmaydi. Ustingizdan kuladi xolos shunchaki. Battar bugun bu kuningdan deydi. Hammasi zo'r bo'lib ketgungacha hammasi zo'r deng so'ragan insonlarga. Keyin bitta gap. Videoga bitta like bosib qo'ying. Bosdingizmi? 100 mingta bo'lishimizga hech qancha qolmabdi-da. Bizni qo'limizdan keladi-ku, to'g'rimi? Bosing laykni, kommentariyaga gazini bosing deb yozib keting. Joningiz omon bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Salomat bo'ling.